Captiva 5 uni ko'taradigan knopkasi. Biz buni mana bu oyog'idan, bu oyog'idan, и mana bu oyog'idan, bu oyog'idan обратный permeniya diodda 1 amperli diodda termostatkaga o'tkazib, общий yig'indisini bitta qilib, bitta ingichka simoli mana bu o'zini заводской teshig'idan olib kelib, и mana bu yerda oyog'i bor. Bu pustoy oyog'i. Pustoy oyog'ini kesib, tashqariga chiquvchisiga payka qilib qo'ydik. Bu kesib tashlagan oyog'imizni mana bu yerdan chiqarib olamiz. O'shanda hech qanaqa simulanmaydi, заводскойga o'xshab ishtek turib turadi. Mana bu oyoq pustoy edi. Bundan chiqarib oddiy oq oyna blok ustunovka qilib, mana fioletoviy simiga ulab qo'yganmiz и через relay zajganiyani yoqadigan qilganmiz. Bunga oq simiga aksesuar berish kerak, uni отдельно olib chiqib, mana bunday aksesuar berib qo'yganmiz. Bu zamogini yoqqan taqdirimizda ham bitta pitaniya bo'lmas ekan. O'shaning uchun shunga olib kirib berib qo'ydi. Xudo xolasa hech qanaqa muammosi yo'q. O'zini pultidan 4 oynani ko'taradigan qilib berdi.